Hammaga assalomu alaykum akalar. Bugungi videomizda hozir ko'rib o'tamiz. XM bonus berishni yana boshladi. Depozitsiz mana. Bugun 4:41 da kelgan. Именно sizni referallaringiz uchun deb yozilgan mana. Ko'proq referal $30 mana depozit qilmasdan mana possibility to withdraw profits anytime. Любой vaqtda qirilgan foydangizni $30 dan chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu endi boshlaydiganlar uchun juda ham yaxshi foyda qo'llab qolish kerak. Shuning uchun описание dagi bo'lgan именно ссылка dan registratsiya o'tishlaringizni so'rab qolaman. Lekin undan oldin bu yerda shunaqa narsa borki, agar yaxshilab tushunasiz shu narsani, meni tinglasangiz, haftasiga $2000, bu oyiga 10 000 bo'lishi mumkin. Pul uncha расход qilmay ishlab olasiz. Trading uncha qiyin narsa emas. Просто nimaga именно XM broker, Exness emas, boshqa brokerlarni ham ishlatib ko'rganman. Nimaga именно XMligini tushuntirib o'taman. Agar bu yerda XMga kirsak, XM Competition degan joyim bor. Mana Competitions. Bu yerda именно sizga demo счёт beriladi. $1000 beriladi demo счёт. Demo счёт ni top 100 taga olib chiqsangiz, siz 2000, 1500 har hafta yutib olish huquqiga ega bo'lasiz. Mana shu yerga bosdik, kirib oldik. Endi bu yerda upcoming degan joyi bor. Keladi, kelayotgan degani. Bu hafta bo'ladi. 7 kun davom etadi. 5 kun o'zi savdo kuni, dushanbadan jumagacha. Shunga registratsiyadan o'tamiz mana. Start competing degan joyi bor. Registratsiyadan o'tamiz. Buni bosasiz, buni bosasiz, uni qiyin joyi yo'q. Parol qo'yasiz. Bu yerda eng qiziq joyi $25 000 har hafta o'ynanishi. Mana prize pool degan joyi bor. Birinchi o'rin 2000, ikkinchi o'rin 1500, uchinchi o'rin $1250 oladi. Bu yerda registratsiyadan o'tish uchun qanday именно shu joyi ochilishi uchun hozir YouTube'dan ko'rsatib o'taman. И bu yerda ham registratsiyadan o'tsak bo'ladi mana. Ссылка sini bosib. И kommentariyada ham mana bu yerda qo'yaman. Bunga bitta bossangiz bo'ldi. Birinchisi, получите свой бонус deyapti. O'qib chiqish lozim ekan. O'qib chiqmasalar ham mayli. Начать торговля degan joyga bosamiz mana qoraga. Bosdik. Bu yerda O'zbekistonni tanlaymiz. Bu yerda pochtamizni kiritishimiz kerak. Pochtamizni kirgizamiz. Bu yerda parol o'ylab topishimiz kerak. Parol o'ylab topamiz. Bu yerdan ya птичка ni bosib registratsiyadan o'tamiz. Endi esa elektron pochtangizga SMS yuboradi. Shu pochtaga kelgan xabardan hozir ko'rsatib o'taman. Mana подтвердить адрес elektron pochtaga bosamiz. Подтвердить qildik. Подтвердить qilgandan keyin для начала подтвердить свой счет. Подтвердить ni bosamiz yana bir bor. Bu yerdan nomerimizni yozamiz. Nomerimizga SMS keladi. SMS kirgizganimizdan keyin ismimizni yozishimiz kerak. Masalan, shu Bu ochsamiz, kiritmasak ham bo'ladi. Familiyamizni yozamiz, masalan, Melif bo'lsa. Tug'ilgan sanamizni yozishimiz kerak bu yerda. Masalan, 07, birinchi yil yozish kerak ekan, masalan, 2005 07 07. Ketdik. Keyin adresni yozamiz. Shahar, улица, почтовый индекс, masalan, 14 01 00. Bu Samarqand shaharniki. Shunday qilib o'tamiz registratsiyadan. Registratsiyadan o'tgandan keyin счёт ochishni tushuntirib o'taman. O'tib oldik. XMni yuklab oldik. И MetaTrader 5 yoki MetaTrader 4 ni tanlashimizga to'g'ri kerak bo'ladi. O'zim tavsiya beraman MetaTrader 5 ni, chunki ancha osonroq. Mana yopilmagan, ochilmagan сделка larimiz bor bu yerda. Shu uchun kirib oldik. Bu yerdan keyin pasport подтверждение o'tishimiz kerak. Счёт imizni подтвердить qilish uchun подтвердить счёт degan joyni bosamiz. Разрешить qilamiz. Обязательная информация degan joyga подтвердить ni bosamiz. Birinchi bajarildi. Endi ikkinchisiga o'tib, загрузка документов degan joyga bosamiz. Bu yerda документы не загружены, hali o'tmagan deyapti. Pastga tushamiz, начать верификацию ni bosamiz. Verifikatsiyaga bosganimizdan so'ng начать проверка ga bosamiz. Pasport degan joyga bosib olib, eski pasport bo'lsa, oldini rasmga olamiz. Oldin rasmga olgandan so'ng bizni yuzimizni Face ID'dan o'tkazishni so'rab o'tadi. Shotni qanday ulaymiz? Masalan, endi masalan biz shot ochdik, bizda 0.0 ko'rinadi, shu uchun ulab olishni ko'rsataman. Moy shot degan joyga bosamiz. Bu yerda pastida server degan narsani mana kopirovat qilib olamiz. MetaTrader 5 ga kiramiz. Pastda nastroyki degan joy bor. Nastroykiga bosamiz. Pluschani bosib bu yerda shu kopirovat qilgan narsamizni shunday qo'yamiz. Tamom. Bu yerda login. Loginni ham xuddi shu yerdan bosib olamiz. Mana nomer shoti. И boshda yozgan parolingizni kirgizamiz. Yozib kirgizamiz, keyin bossak kiradi. Hisob to'ldirish uchun yana XM ga qaytamiz. Пополнить счет degan joy bor. Mana пополнить счет. Bu yerda Visa karta, Uzcard, Humo. O'zim tavsiya qilaman Visa'dan to'ldirishni, agar Humoda bo'lsa undan ham yaxshi. Visa'da chunki eng minimalni boshiga menimcha besh dollar edi. Hozir minimalni o'n besh dollar bo'lgan. O'n besh dollar kirgizamiz. Bu yerda подтвердить. Bu yerda karta raqamini yozasiz. Mana bunday qachongacha amal qiladi и CV kodini. Keyin kimga karta tegishli yozib bo'lgandan keyin pay qilamiz. 2 minut, 1 minut ichida tashlab beradi. Agar tushunchangiz uncha yaxshi bo'lmasa, qanday qilib lot ochish hech nima tushunmasangiz, bu yerda signallar bor. Masalan, HUSD degani bu gold. Mana bu yerda poyezchadan gold bo'lsa gold chiqadi. Ba'zilarniki HUSD deb bo'lsa HUSD bo'lib chiqadi. Mana menda gold bo'lib turibdi. Bu Telegram kanallar bor, masalan aytadi, hozir sotib oling deydi, buy deganini sotib olasiz. Minimalni mana bu yerda nol nol bir lot ochsa bo'ladi. Hozir yakshanba kun bo'lgani uchun ishlamayapti bozor. Bu yerda nol nol bir lotdan ochiladi, eng minimal risk uchun. Agar ozgina katta lot ochsangiz, mana agar pastga ketsa siz foydada bo'lasiz.